Hammaga assalomu alaykum. Tovarlarni olib keldik. Bu vodiy tovarlari. Bir partiyasi Toshkentda qoldi, qolganlari bu yerda. Детский tovar ko'proq bu hafta. Afshadan ikki seriya oyoq kiyim. Ayollarniki ikkitasini bir xil qilib olganman. Скидка dagisi bu. Hali ham bor, ulgurib qolinglar. Шапка Kids'dan trenddagi kiyimchamiz, обзор dagi. Детский yozgi kiyimchalar chiqqan. Olib ulgurib qolsanglar bo'ladi. Ro'mol juda ham arzon, 5 dollardan olsanglar bo'ladi. Faqat minimum 10 ta olishinglar kerak. Dafikdan ikki seriya oyoq kiyimimiz bor. Erkaklarning donali oyoq kiyimi bor. Faqat sal qimmatroq, olsanglar bo'ladi.